abu dardo roziyallohu anhu aytarkanlar sen bir narsaga bo'lgan muhabbating seni ko'z ko'zingni ko'r qiladi va qulog'ingni kar qiladi ah, ana shu gapimni qarang aytamiz devorga osib qo'yiladigan gap shunday tursangiz peshonangizda turishi kerak bu shu gap aslida qalbingizga as osib qo'yish kerak endi o'sha qalbingizga eslatib turish uchun demoqchiman peshonangizga devorga ham osib qo'yishingiz kerak bir narsaga ke bo'lgan muhabbating seni ko'zingni ko'r qulog'ingni kar qiladi nima <Num> degani bu yaxshi ko'rdingmi ayb nuqsonini ko'rmaysan eshitmaysan gapirsa <Yeniden>, tan olmaysan bizni <Yeniden>, mavzumizga tegishligi shundaki odam nafsini yaxshi ko'rsa ham ana shunaqa bo'ladi ko'zi ko'r qulog'i kar bo'ladi e odam tushuntira olmaysiz unga Man, mana qara yerda nafsingni aybini ko'r desangiz yo'q sen meni ko'rolmayapsani hasad qilyapsan iching qora ana shunaqa deyvea sizga ey odam eshit mana u yerda gapni mana ge. shu narsa seni nafsingda bor desan eshitmaydi sizni nafsiga muhabbati borda chunki uni ko'zini ko'r qilib qo'ygan ana shu nafsiga muhabbati qulog'ini kar qilib qo'ygan men zo'rman deb o'tiraveradi nimani tushuntira olasiz bu odamga keyin quloq kar ko'z ko'r bo'lgandan keyin yuragini yorib tiqib qo'ya olasizmi ichiga yo'q insonni qalbiga ma'rifat shu ikkita a'zodan kiradi quloq va ko'z a bu ikkalasini yopib olganda nima bilan tushuntirasiz unga nima yopib qo'yarkan shu ikkalasini muhabbat yani odam o'zi nafsiga bo'lgan muhabbati o'ziga o'zi bino qo'yishi men o'zim bilaman deydiyu ba'zilar hozir oddiy bo'lib qolgan ey menga aql o'rgatma o'zim bilaman deydi Ye? yeah, yeah. deydiy qanday aql o'rgatilmaydi siz o'ziz bilasiz o'zi birinchidan ho'p shu gapni gapirishga haqlimisiz o'zi ya'ni bir narsalarni o'qib tashlab yodlab tashlab nima haqqu nima botil bilib olganmisiz o'zi qur'onlarni hadislarni o'qib tashlab birinchidan yo'q ikkinchidan ho'p shunday qilib tashlagan bo'lgan taqdiringizda ham hech qachon o'zim bilaman qanday o'ziz bilasiz sahobalar bilan rasululloh maslahat qiladilar olloh buyurgan o'ziz bilasiz siz demagan maslahat qiling degan sahobalar rasulullohga aytardi mayda bunday emas bunday qilish kerak y rasululloh deb siz kimsiz men o'zim bilaman deb oad ba'zilar gapirib bo'lmaydi unga ana shu odam o'zini nafsiga bo'lgan muhabbatidan ko'zi ko'r qulog'i kar bo'lib qolgan nasihatni eshitmaydi aybini aytsa ko'rmaydi endi bu nafsiga nisbatan bo'lsa agar jamoatiga nisbatan bo'lsa endi undan battar bu aytyapmizu hozir mana bir odamlarga nasihat qilib uni o'sha ishkallarini tushuntirib turgan tür, joyizda mutasibligidan shu ishkalni yana so'rab tagidan yozib turadi shu darajada ham bo'ladimi odam ko'zi ko'r qulog'i karligi deysiz hozir nimani gapirayotgandim hozir man yerda ayni shu seni aytayotgan shubhangni hozir gapiryapmanku men yana shuni so'rab turadi yoki yana shuni yozib turadi endi nima qilasiz endi desa qalblar ollohni qo'lida ekanda nima ham qilardik deysa ketaverasiz boshqa hech narsa qilmaysiz muhabbat qo'yib olgan bir jamoatiga nisbatan yoki ba'zilar shunaqangi shayxiga nisbatan masalan endi uni xatosini ko'rmaydi ham jamoatni ham shayxini aytsangiz eshitmaydi ham ko'zini kor qulog'ini kar qiladi bir narsaga bo'lgan uni o'sha dard davo kitobida ham ko'p gapirdik mana bitta misoli bir yigitni qizni yaxshi ko'rib qoladi dod shunga uylanaman deydi ey ko'zingni och bu yaxshi emas bu qiz desangiz ko'rmaydi aybini gapirsangiz eshitmaydi keyin bosh devorga urilgandan keyin ey rost aytgan ekansan deb turadi ayollar ham shu bosh aylanib ey bo'lmaydi bu desangiz tegib oladi bittasiga ko'zi ko'r bo'lib qolgan qulog'i kar bo'lib qolgan ka keyin bosh devorga ge urilgandan keyin tushunadi ey rost aytgan ekansan deydi shuning uchun odam bir narsani yaxshi ko'rib qolgan bo'lsa mana hali siz yaxshi ko'rmaganmisiz bir narsani hozir qulog'ingizga quyib oling shu gapni yaxshi ko'rib qolganingizda keyin aytganda eslang shu narsani hozir tan oldingizmi ha yaxshi ko'rib qolsa ko'zi ko'r qulog'i kar bo'lar ekan deb ertaga keyin rostdan shu bir narsaga muhabbat qo'yib qo'yganingizda sizga birov kelib aytsa shu gapni eslang to'xta rostdan men <gablar> ki, plad, şu bir gaplar o'qidimku bir gaplar, bir vaqtlar shu gapni bir narsaga muhabbat qo'ysa odamni ko'zi ko'r bo'lib qoladi deyilgandi qulog'i kar bo'lib qoladi deyilganda to'xta rostdan ham men ko'zi ko'r qulog'i kar bo'lib qolmadimi deb o'ylash kerak nimaga muhabbat qo'ysa ham jamoatgami shaxsgami ustozgami ota onagami xotingami ergami kimga bo'lsa ham ko'zini ko'r qulog'ini kar qilib qo'ymaslik kerak odam o'zini nafsini tanishligi kerak abu dardo roziyallohu anhuni bu gaplari ham Uh, abu davudni zuhd kitobidan olib keltirildi